Tomoshabinlarim, bu meni Lolamni sovg'asi. Ichida nima bor desam, oching, ko'rasizda hozir. Nima bu, qizim? Chiroyli qilib oching. Ha, chiroyli qilib oching, qonalib ketay. Carpe diem, живи моментом nima ekan, ha? Ой, ой. Дорогая Наргиза, пусть этот журнал станет просто O'qimay qo'yavering. для ваших мыслей, идей и тихих моментов с собой. Спасибо, что выбрали, доверились нам с любовью. U yog'ini o'qimay qo'yavering. Dahshat, o'qib beraman, to'xtab tur. Bijou concept. To'g'ri o'qidimmi? Nima ekan bu? Ey Xudo, buncha chiroyli ham. Nima? Ey Xudo. Qanday ochadi? Qo'lim qaltirab qoldi. Asalim. Yo'q, tursin, yaratqaman. Bu yog'ini ham ochmasangiz bo'lmaydi-da, oching. Xudo, nima ekan bu? Bunday. Vau. Nimasi bor buni? Kimni rasmi bu? Ey Xudo. Ha, Chiroylimi? Ha, chiroyli. Ey Xudoyim, ha. Buni ham ocharsiz. Ha, ochdim. Yog'ini ko'rasiz. Men sochim sariq bas, kun turibdi bu yerda sen bilan ekan. Aha. Aha. Ey Xudo. Bu sizga baraka keltiradigan bloknot. Mana bu karmoni ham bor. Oh. Hay, hay, hay. Meni dollarlarim bekor sig'maydi. Sig'adi, sig'adi. Karmoni ham bor. Xudoyim. Кожаный. Katta rahmat. Baraka top. Rahmat. Bunaqa kutmovdim bunaqa. Barnomasini o'zim tanladim. Опять qizil qildingmi? Voy Xudoyim. Ey. Mana shunaqa mayda mayda narsalarga ham ahamiyat berib narsa oladigan qizim bor meni. Kuyib baqa, o'zing ko'rsat, ko'rsat. Покажи, покажи. Уборка qilyapman. Jonim meni, bunaqa ko'rsatib qo'y. Ha, печать qo'yildi. Aylanay.